Shuni nima deb o'ylaysizlar? Xo'p. Ko'pchilik so'radi, akadan qisqacha intervyu eshitamiz. Sam aka hozir bandlar. Ko'pchilik so'ragan narsa mana shu texnikani menga juda ko'pchilik rasmga tashladi menga. Mana bunaqa filtr turar ekan, mana bu filtr, akkumulyator mana bu yerda turar ekan. Oksid azotlari, misol uchun, mana pultda so'ragan narsa. Mana Akrapovich original, если что. Mana variator tomonlari monomaятник qilib yasalgan ekan. Akani отметка qilib ketaman, если что. Aloqaga chiqasizlar. Custom, pastom farqi yo'q. Любой texnika. Mana bunaqa texnikami, ichkaridagi anaqa texnikalarmi? Xullas.